Dünyadagi restoranlarning barchasi o'ziga mijozlarni chorlash maqsadida o'z restoranlarini faqat Makka edi. Bitta restorandan tashqari. Bu ham bo'lsa Las Vegasdagi Grill Infarkt restoranidir. Bu restoranning nomini o'zi uni qandayligidan dalolat beradi. Mijozlar bu maskanda bemorlar kiyimida o'tirishadi. Xizmat ko'rsatuvchilari esa hamshiralar kiyimida bo'ladi. Infarkt restorani 2001-yilda ochilgan bo'lib, restoran xo'jayini har safar o'z mijozlariga tortiladigan taomni qanday oqibatlarga olib kelish haqida batafsil so'zlab beradi. Masalan, Amerika fast foodlari insonni haddan ziyod semirtirib, yurak-qon tomirlarini torayishiga, shuningdek, infarktga ham olib kelishi mumkin. Mazkur restoran aynan gamburger va cheeseburgerlar sotishga mo'ljallangan bo'lib, nomi ham shundan kelib chiqqan. Biroq, restoran bugungi kunda Las Vegasdagi eng ko'p mijozlarga ega oshxonalardan sanaladi.